unga mana shu 10 sekund kerak hozir. Lekin kanatlarga osilib qolgan Vladimir. Agar bundan qutulib qolsa, shunchaki shlapani yechishga to'g'ri keladi. Yura olmayapti hatto Vladimir, yura olmayapti. Futboljon.com'da premyera. Joshua zarba, o'ng qo'l, Klichko zo'rg'a turibdi. Qandaydir bir mo'jiza evasiga ringda tik holatda yiqilyapti Vladimir. Vladimirning hurmati evasiga referi yana hisobni ochdi. Futboljon.com'da premyera. 9. Klinch uni qutqaradi. Klinch, faqat Klinch 1 daqiqa. Ref hurmat qilyapti uni. Ref hurmat qilyapti. Joshua oldinga boryapti. Kuchi bormikan yana zarbaga? Nega uni bag'riga taklif etmayapti Vladimir? Nega qo'llarini blok qilmayapti? Nega? Ring chetiga taqaldi va bo'ldi. Iqbol Studio. Bo'ldi, Anthony Joshua tarixiy g'alabaga erishyapti. Anthony Joshua super og'ir vazn toifasining yangi mutlaq chempioni. Uchta kamar Vladimir Klichko davrini tugatyapti. 11-raund texnik nokaut va 100% natija. 19 jang, 19 g'alaba, 19 nokaut. Bu safar 11-raundda o'z uyida London shahrida 90 ming muxlisni baxtli etib kamarlarni qo'lga kirityapti. Lekin men mana bu buyuk jangchiga, matonatli va jasoratli Vladimir Klichkoga ochig'i sport